Edan va Nadin. Ularning bolaliklari qurolli mojaro davriga to'g'ri keldi. O'tgan hafta Nadin G'azoda o'z qo'shnilari uyi yer bilan yakson bo'lganiga guvoh bo'ldi. Maktab yopildi. U ijtimoiy tarmoqlarda Isroil havo hujumlari tufayli vayronaga aylangan binolarni hujjatlashtira boshladi. Nadinning videolaridan biri tarmoqda juda shiddat bilan tarqaldi. Men nima qilishimni bilmayman. Bor yo'g'i 10 yoshdaman. 10 yoshda. Bu G'azoning 2 millionlik aholisi yarmini tashkil etadigan bolalar qurolli mojaroda qanchalar ruhiy zarba olganlarini ko'rsatadi. O'yin o'ynash o'rniga Nadin hayot va o'lim qayg'usiga tushgan. Men va ukam bir-birimizdan xavotirdamiz. Doim birga bo'lishga harakat qilamiz. Chunki birga bo'lsak va o'lsak, jannatda ham birga bo'lamiz. Nadindan bir necha chaqirim narida Janubiy Isroil mintaqasida Edan ota-onasi va uch kuchugi bilan yashaydi. Bomba tashlangan payti ular meni tinchlantirishadi. U uyidan tashqariga juda kam chiqadi. Chunki uy ichkarisida bombardimondan himoya qiladigan maxsus boshpana bor. Har kuni kamida 2 marta Hamas jangarilari raketalar otishi bilan ogohlantiruvchi signallar yangrab turadi. Biz bombardimondan himoya qiladigan boshpanaga yugurishimiz kerak. Bu juda xatarli. Jon holatda yuguramiz. Tez kirib olmasak, bor yo'g'i 15 soniyada o'lishingiz mumkin. Bu juda qo'rqinchli, ammo bunga ko'nikib boryapmiz. So'nggi ziddiyatdan keng ko'lamli vayronalar qoldi. Ammo endi falastinliklar va isroilliklar hayotlarini qayta qurishlari kerak. Kelasi avlodga yetkazilgan zararni esa qoplash juda qiyin bo'lishi mumkin.